深く息を吸って誓ってみた空は鮮やかに青く染まり花と遠さは孤独を背負ったら浮かんでくる矛盾翻す余地さえも与えられないほどに何を見つけたくて何を掴みたくてがむしゃらに追いかけてく振り返らずにそれが戻れない使命でも起こる旋律に納得しない表か裏か見極めてやろう弱さゆえに気づいた強さを試せ叫べ何度でも未来へ覚醒するなり心と体燃えたぎった時みなぎる力が勇者を目指すから僕ならたたりつける Never look back ular bizni la'natlangan bolalar deb atashadi. Chunki bizda tug'ma mo'jizaviy maxluqlarni boshqarish qobiliyatimiz bor. Iflos yetimlar. Men bu haqida eshitgandim. Boshida faqat uy hayvonlarini boqishardi. Lekin kimdir bundan foydalanib urush paytida maxluqlarni boshqarib qancha odamlarni qirib tashladi. Shu sababdan bizni yomon ko'rishadi. Menga unaqa jilmaygan ko'zing bilan qaramadgandim. Bizni rosa tepishar edi. Kimdandir kaltak yeb gap eshitib olish oddiy hol edi. Nimaga meni uryapsan? Senga og'zingni ochishga kim ruxsat berdi? Bir kuni shu savolni berganimda, meni yuzimni tanib bo'lmaydigan darajada kaltaklashdi. Keyin esa 3 kun ovqatsiz va suvsiz qoldirishdi. Balki meni qobiliyatim sabablidir. Lekin men oldimda turgan odamlarni fikrini o'qa olmayman. Bu bola iblis xalqidanmi? Balki shu dronamni o'ldirgan. Qolganlarni ham qanday yo'q qilish haqida o'ylayotgan bo'lsa kerak. Aniq mana shu iflos bo'lgan. Men ularni fikrini o'qishimni bilishgandan so'ng hammasi undan battar bo'lib ketdi. U hali bizning fikrimizni o'qiydimi? Qo'rqib ketyapman. Mana nimaga ularni yomon ko'raman. O'lib ket la'nati. O'zingni o'ldir. Tasqara. Lekin menga qanchalik yomon narsalar qilishmasa ham, men hech qachon o'chimni olishim kerak deb o'ylamagan edim. Ularning so'kishiga, kaltaklashiga zo'rg'a chidagan bo'lsam ham, umrimda hech kimgadir ziyon yetkazay degan fikrim bo'lmagan. Meni eng yomon ko'rgan narsam bu kimnidir qoni to'kilishi. Lekin sen bu maxluqlarni o'zing bilan olsang, bir davlatga katta yordam qilasan. Sendek iblis odamlarga, yo'q, butun xalqqa yordam qilasan. Yana nima bilan shunchalik faxrlana olasan? Men odamlarga foyda keltira olamanmi? Agar sen meni aytganlarimni qilsang, umringda boshqa seni sababsiz urushmaydi. Qorning to'yguncha mazali taom yeysan va faqatgina o'zing emas, bu yerdagi hamma senga va'da beraman. Agar rozi bo'lmasang, hozirgi holatingda qolaverasan. Lekin hayoting anchagina qiyinlashib ketishiga ishonaver. Uning peshonasidagi sehrli uskuna sababli uning fikrini o'qiy olmadim. Lekin bu kishi har doim o'z so'zida turar edi. Mana nimaga men
Chunki u menga so'z bergan edi. Men ularni o'ldirishim kerak. O'ldirishim kerak. Sehrli devor. Endi men uni boshqara olmayman. Hammasini buzdim. Yo'q. Endi meni deb hamma yana ko'proq qiynaladi. Kechiringlar. Endi u meni bir zumda o'ldirib qo'yadi. Meni hech kimga foydam tegmadi. Lekin zarar ham yetkazmadim. Shu yo'da umrim tugasa ham roziman. Agar qaytadan tug'ilsam keyingi hayotimda meni yomon ko'rishmasin deb umid qilaman. Men kimgadir ozgincha bo'lsa ham yordam qilaman degan umiddaman. Va bir marta bo'lsa ham shiringina nimadir yeb ko'rsam zo'r bo'lardi. Qaytarish! Nimaga bu kishi meni qutqaryapti? Yo'q! Ha? Qon to'xtab qoldimi? Yaxshi. Uni yengani kuchim yetar ekan. Ota, ona. Tog'larga borib ovqatga masalliqlar olib kelaman. Maktabdan qaytib, kechki ovqat qilganimdan keyin hammasi boshlandi. Bugun anchagina yerdim. Bularni endi tashqarida quritaman. Bularni esa marinovka qilaman. Qolganini sho'rvaga qo'shib yuborsam kerak. Mazali. Agar orasida yeb bo'lmaydigan nimadir bo'lsa ham, ozgincha qornim og'rib, o'tib ketar deb o'ylagan edim. Lekin juda zaharli nimadir yeb qo'yibman. Ishlarim chatoq. Kichik davolash. Mana topdim. Ajdarxoni zahari. Onam uni yemagin deb har doim aytgandilar. Mana hali ishlarim ko'p. Kichik davolash. Og'riqni sezmayapman. Tuzalib qoldimmi? Qornim ochdi. Ajdarho zahri. Keyingi safar ehtiyotroq bo'laman. Zaharli tikan. Voy, u ham adashmasam. O'ta zaharli bo'lgan. O'zimni yaxshi his qilaman.
Agar zaharni yeb tirik qolgan bo'lsam, o'zini yesam bo'larmikan? Ajoyib! Ta'mi juda ham mazali ekan. Zahar kechagidan sekinroq ta'sir qilyapti. Menda qandaydir chidamlilik paydo bo'ldi. Zo'r. Balki shunday davom etsam, qandaydir yangi qobiliyatga ega bo'larman. Shunday qilib, zahar menga yoqib qoldi. Ba'zida yana hushimdan ketar edim. Lekin baribir hech qanday qobiliyatga ega bo'lmasdim. Ammo ozgincha ko'nglim aynib, biroz qon yo'qotib zaharli narsalarni yesam bo'lar edi. Ishongim kelmayapti. Zaharli hayvonlar juda ham mazali bo'lar ekan. Zo'r narsa kashf qildim. Bu degani esa uni ham go'shti zo'r bo'lsa kerak. Sensei! Boshida o'zimni zaharga tayyorlashga ulgurmadim. Shu sabab biroz qon yo'qotdim. Lekin tajribamdan bilaman, hech qisi yo'q. Bolani ahvoli yaxshimikan? Kichik davolashim zaharga qarshilik qilishga ulguribdi. Qaytarish! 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 Ajoyib. U shundoq maxluq bilan bitta o'zi urushyaptimi? Qaytarish! Qo'rqtalashib ketdi. Menimcha oxirgi zarbaga tayyorlanayotganga o'xshaydi. Lekin qaytarish!